Hamaga assalomu alaykum azizlar. Siz bilan Salihov Erkin. Demak azizlar, hammalaringni o'z jonli efirimda ko'rib turganimdan bag'oyatda xursandman. Bugungi jonli efirimiz ne zaplanirovni efir hisoblanadi. Bugungi jonli efirimiz haqida men e'lon qoldirmaganman hech qayerda. Bugun sizlarni savollaringni hammasiga to'liq javob bera olmasam kerak. Bugun o'zim tayyorlab qo'ygan mavzuim bor. Mana shu mavzuda fikr yuritmoqchiman. Bilasizlar, ancha vaqtdan beri ya'ni YouTube kanalimizga yangi video roliklar joylanmagan edi. Oxiriga qo'ygan roliklarimdan birida men aytib o'tgandim, o'sha insonlarni aqliy tomondan ozroq o'sishga erishishini juda ham xohlayman. Insonlar o'sha aqliy tomondan darajasi juda ham past, insonlar rivojlanmagan. Nega nevrozda ko'pchilik umidsiz degan videom orqali men sizlarga o'z obrashenim bilan chiqqandim. Men o'sha bu men uchun juda tushkun holat, bu men uchun juda ayanchli holat. Men xalqim uchun juda ham qayg'uryapman deb sizlardan vaqtinchalik o'sha informatsiyamizni to'xtatib turishni, vaqtinchalik informatsiyani to'xtatib qo'yib, o'sha bor informatsiyani hayotda tatbiq etishlaringni so'rab chiqqandim. Bilasizlar, mukammal insonning o'zi yo'q bu hayotda. Men ham mukammal emasman. O'ylab ko'rdim, gapirgan gaplarimni analiz qilib ko'rdim, o'ylab ko'rdim. Menga buning uchun 20 kun kerak bo'ldi. Lekin 20 kun informatsiyamiz to'xtamadi, baribir podkastlar, videolar bo'lib turdi. Oldingidek oqimda bo'lmasa ham ish qilib, YouTube kanalimiz ham, Telegram kanalimiz ham to'xtab qolgani yo'q. Bitta narsani tushunib yetdim, o'zimni bitta xatoimni tushunib yetdim. Menda bitta maqsad bor va bo'lgan. Men o'sha insonlarni tezroq to'g'ri yo'naltirishga boshqarish ilinjida juda ham o'sha hissiyotlarga berilib, juda ham o'sha o'z hissiyotlarim orqali insonlarni tezroq to'g'ri yo'naltirishga boshqarishni juda ham xohlayman. Bilasizlar, bu narsani birinchi marta aytayotganim yo'q, men blogger emasman. Ko'pchilik uchun qiziq bo'lgan mavzular: panikistik ataka, vegetasosistik distaniya, simptom, har bir simptomga adiyana to'xtalib o'tiradigan mavzular albatta ko'proq prosmotr va ko'proq podpisik yig'adi. Men bu narsani tushunib yetdim. Ayniqsa qo'yiladigan sarlavhalar, "O, nevrozdan qutuling, hey" deydigan sarlavhalar sizlarni o'ziga jalb qiladi. Men bu narsani tushunib yetdim, lekin sizlar meni bitta xohishimni tushunib yetishlaring kerak, men blogger emasman. Menda podpisik, prosmotr va layk yig'ishga hech qanday xohish va istak yo'q. Men istagim insonlarni tezroq to'g'ri yo'naltirishga boshqarish. Endi misol tariqasida aytadigan bo'lsak, qaraylik. Mana sizlar haligacha panikistik ataka va vegetasosistik distaniyadan qutulishga, uni o'rganishga, u haqida informatsiya ko'rib yurishga vaqtlaringni sarflashlaring, bu xuddi mana zubnoyga kelasizlar, zubnoy vrachga. Tishim og'riyapti deysizlar, zubnoy vrach nima qilish kerak? Zubnoy vrach tish ko'rish kerak, agar kasal bo'lsa, agar nervda haqiqatdan shu nervgacha ochilgan bo'lsa, tishni ochib, nervni olib tashlab, ya'ni davolab, plombalab, chiroyli qilib jo'natib yuborish kerak, to'g'rimi? Har birta qaysi viloyatda bo'ladimi, poytaxtda bo'ladimi, chet elda bo'ladimi, qayerga borsangiz ham yaxshi malakali zubnoy vrach именно shu ishlarni bajaradi. Ya'ni ko'radi, tish kasal, nervni tishni ochadi, nervni olib tashlaydi, davolaydi tishni va plombirovat qilib sizni jo'natadi. Bu уже nima deydi? Уже o'ylab chiqilgan metod, hech kim yangi usul o'ylab topmaydi. Hamma zubnoylar именно mana shunday ish bilan shug'ullanadi. Faqat kimnidir plombasi arzonroq, kimnikidir qimmatroq, kimnidir apparati qimmatroq, kimnikidir arzonroq. Shunisi bilan farq qiladi. Endi psixologiya, meditsina mavzusiga keladigan bo'lsak, mana nevrotik holatlar bo'yicha mavzuga keladigan bo'lsak, bizda panikistik atakalar bilan ishlash, vegetasosistik distaniyani tushunish va umumiy nevrotik holatni o'rgatib beradigan bitta fan bor. Bu fiziologiya. Именно panikistik atakani o'ziga to'xtaladigan bo'lsam, panikistik ataka bu 100% fiziologiya, ya'ni bizning reflekslar bilan, bizning organizmning adrenalin va reaksiyalari bilan bog'liq 100% fiziologiya hisoblanadi. Ya'ni dokazni, научный dokazni fakt orqali ko'rsatib berilgan, fan asosida isbotlangan muammo hisoblanadi panikistik ataka.
Lekin bizda har bir mutaxassis, har bir psixolog, har bir meditsina vakili o'zini bilganicha fikr yuritadi panichiskiy ataka masalasi bo'yicha. Qaysidir psixologga borsanglar, panichiskiy atakani bu sizni sehrlab qo'yishgan, o'qitib qo'yishgan deydi. Qaysisigadir borsangiz, sizni energiyangiz toza emas deydi. Qaysisigadir borsangiz, sizni ichingizda sizga siz ichishingiz kerak bo'lmagan suvlarni ichirishgan, sizni duolab qo'yishgan, bu sizni gunohlaringiz uchun beriladigan sinov va hokazo. Endi bu narsalarni juda hozir ertak nomus qilib gapirishimiz mumkin, lekin bu haqiqat. Har xil predpolojeniyalar bor. Ya'ni panichiskiy atakadan qutulish uchun shukrona aytishlaring kerak yoki panichiskiy atakadan qutulish uchun ichlaringdagi chakra energiyalarni tozalashlaring kerak. Men o'zim tomonidan gapiramanki, men yoki tarologlar bor, astrologlar bor, siz noto'g'ri sanada tug'ilib qolgansiz. Shuning uchun 30 yoshdan keyin sizda bunday holatlar bo'ladi, 50 yoshdan keyin sizda miyingizda opuxul bo'ladi, siz o'lasiz deydigan tarologlar bor, astrologlar bor. Men ko'proq o'sha fan asosida shug'ullanishni, ko'proq fanga tayanishni yaxshi ko'raman. Mana qarang. Misol uchun appendicit bilan yoki tish og'rig'i bilan o'sha psixologlarga borsanglar, sen shukrona aytishing kerak yoki sen ichingdagi energiyani tozalashing kerak desa, siz qanday qilasiz? Appendiks shishgan bo'ldi, appendiksni olib tashlash kerak yoki tish og'riyapti bo'ldi, nerv ochiq. Suv ichsangiz ham, ovqat yesangiz ham nervga borib tiyapti bo'ldi, og'riq ichida bo'lmayapti. Siz albatta fan asosida isbotlab berilgan, ya'ni stomatologga borasiz, stomatolog o'sha protsedurani qiladi. Ochadi, tishingizni nervni oladi, davolaydi. O'zini meditsinskiy terminda aytiladigan so'zlari bor, gutaperchi va hokazo, meditsinskiy tilda, ya'ni stomatologlar tilida aytiladigan gaplar. Va sizni tishingizni oxirida plombirovat qilib, yo'nib, chiroyli tish formasiga olib keltirib, sizga javob beradi va siz muammodan xalos bo'ldingiz. Endi tasavvur qiling, siz stomatologga keldingiz, tish og'rig'i bilan. Stomatolog sizga aytdi, siz borasiz uyga, oynaga qarab qandaydir marosimlarni qilasiz va o'zingizni sevdigingiz bilan 50 marta og'zingizni chayasiz bir kunda. Va tishingiz yaxshi bo'lib ketadi. Siz tishingiz yaxshi bo'lib ketadimi? Yo'q. Yoki qaysi stomatolog sizga aytadi, siz qandaydir sanada tug'ilib qolgansiz yoki kimdir sizni o'qitgan, kimdir sizni duolab qo'ygan, shuncha sizning tishingiz og'riyapti. Qaysi stomatolog shunday aytishi mumkin? Hech qaysi stomatolog aytmaydi, chunki stomatologlarga konkretni o'rgatilgan naushni bitta fakt bor. Psixologik institutlarda, вообще psixologlarda, именно mana shu mavzuda gapirayotgan insonlarda bunday fakt yo'q. Har birta mulla bilganini o'qiydiki, qo'yib qo'yiling. Hamma bilganicha eshitib turadi. Endi ko'pchiligimiz o'ylaymiz panichiskiy ataka, ya'ni bizni qo'rquvlarimiz, bizni o'sha vahima hujumi his qilishimiz bu nevroz deb o'ylaymiz. Aslini olganda juda qattiq adashamiz. Xuddi shunday panichiskiy ataka his qiladigan insonlar bor, ularda nevrotik buzilish holatlari yo'q. Va xuddi shunday nevrotik buzilish holatida konkretni yurgan insonlar bor, ularda panichiskiy ataka holatlari kuzatilmaydi. Endi bu mavzuga agar chuqurroq bu informatsiyaga chuqurroq ega bo'lishni istasangiz, bugungi videomiz pastida opisaniyada va kommentariyada iltimos qiladigan tushuninglar. Videomiz pastida opisaniya va kommentariyaga Telegram kanalimiz Nevrozi uz Telegram kanalimiz ssilkasini qoldiramiz. Nevrozi uz Telegram kanaliga o'tib, podpisatsiya qilib, u yerdagi berilgan informatsiyalarni eshitishlaring mumkin. Oxirgi chiqqan 3 ta podkastimiz bor, именно panichiskiy ataka masalasini ipidan ignasigacha ko'rib chiqqanmiz. Shuning uchun men hammalaringizga taklif qilaman, mana shu bugungi videomiz pastiga, opisaniyaga va opisaniya qayerdaligini topolmagan insonlar uchun kommentariyaga Nevroz o'z Telegram kanalining ssilkasini joylashtiramiz. Shuning uchun panichiskiy ataka masalasini ipidan ignasigacha o'rganmoqchi bo'lsangiz, ipidan ignasigacha informatsiya olmoqchi bo'lsangiz, Nevroz o'z Telegram kanalimizga marhamat. Demak, mavzumizda davom etamiz. Ko'pchilik insonlar o'ylaydi, panichiskiy ataka bu nevroz deb o'ylaydi. Va mana o'sha e'tiborimni tortgan narsalar juda ham mana bu videoni chiqarishimga undadi. YouTube'da va hokazo saytlarda har xil insonlar bor, именно nevrotik buzilish holatlarida gapirayotgan, nevroz, stress, vahima, vasvas deydigan
muammolarni ko'tarib chiqishyapti. Birinchi navbatda vasvas degan muammo bu ko'proq o'sha dinga borib taqaladigan muammo. Endi dindan xabari yo'q inson vasvas masalasida gapirishga umuman haqli emas, meni o'ylashim bo'yicha. Hammamiz o'zimiz bilganini qilaylik. Vasvas bu konkret dinga borib taqaladigan narsa. Nauchna, dokazanli narsa emas. Har bir insonda vasvas holati uchrab, inson o'ziga qo'l ko'tarishi mumkin, to'g'rimi? Dinda shunday narsa. Kafolatlanmagan hech qaysi inson. Shuning uchun vasvas masalasida gapirish men o'ylayman bizga emas. Birinchidan, ikkinchidan juda ko'pchilik insonlar o'sha ijtimoiy tarmoqlarda nevroz aslini olganda hech qanday seriozli muammo emas. Nevroz bu bizni kallamizda ro'y berayotgan narsa. Biz o'sha nevrozdan juda tez qutulsak bo'ladi. Nevrozni panichiskiy ataka bilan solishtirishyapti. Panichiskiy atakani nevroz deb atashyapti. Ya'ni nevrozdan qutulmoqchi bo'lsangiz, siz o'sha siz qo'rqadigan joylarga borishingiz kerak. Siz o'sha qo'rqadigan narsalar bilan kontakt qilishingiz kerak. Bu gaplarda juda to'g'ri gaplar ham bor bu gaplar tagida. Misol uchun panichiskiy atakadan qo'rqsangiz, siz har xil o'sha joylardan qo'rqsangiz, har xil fikr xayollardan, sog'liq borasida ikkilanishlardan va organizmda ro'y beradigan har xil simpatik nerv tizimasi faollashgandan ro'y beradigan har xil reaksiya va simptomatikadan qo'rqsangiz, siz albatta nimadan qo'rqsangiz, o'sha bilan ko'proq kontaktda bo'lishingiz kerak va oldin, ya'ni o'sha muammodan qochishga harakat qilgan bo'lsangiz yoki bu muammo meni o'limga olib keladi deb fikrlagan bo'lsangiz, siz ikkita muammo ustida ishlashingiz kerak. Ya'ni sizning ikkita katta xatoingiz bor. Birinchisi bu fikrlashda, ya'ni nima bo'lishdan qat'i nazar, har bitta fikr menga ziyon yetkazishi mumkin. Har bitta yomon xayol haqiqatdan ham bo'lib qolishi mumkin. Yoki har bitta ko'krak qafasidagi sanchiq meni infarktga olib kelishi mumkin. Boshim og'rig'i insultga olib kelishi mumkin. Yoki boshim aylanishi men hozir yiqilib xarmanda bo'lib qolishim mumkin. Yoki kallamga kelgan yomon fikrni men haqiqatdan ham amalga oshirib qo'yishim mumkin. Odamlarning oldida sharmanda bo'lib qolishim mumkin deb 100% ishonasizlar. Mana shu fikrlardan va eminda mana shu vahima hujumidan qutulmoqchi bo'lgan insonlarning ikkita katta xatosi bor. Birinchisi fikrlashda, ikkinchisi bu muammodan qochishda. Ya'ni sizni qo'rqitayotgan fikrdan qochishda, chalg'ishga harakat qilish, bu fikrlar kelgan vaqtda asabiylashish, yana keldi, nimaga keldi deb. To'g'ri, ko'p hamkasblarim aytayotgan gaplar tagida juda ham chiroyli gaplar bor, juda ham aqlli gaplar bor. Haqiqatan ham sizni nima qo'rqityapti? Siz o'sha qo'rquv bilan yuzma-yuz bo'lishingiz kerak va oldin qochgan bo'lsangiz yoki qandaydir bir tanqid, qandaydir bir noto'g'ri fikrlagan bo'lsangiz, bu safar siz tanqidiy fikrlashni o'rganishingiz kerak. Nima uchun men ko'krak qafasimda bir siqilish bo'lsa, bu sirozu o'limga olib kelish kerak meni? Nima uchun men ozginagina boshim aylangandan yiqilishim kerak? Bu normal fiziologik holat. Albatta, birinchi navbatda informatsiyani olinglar. Va ikkinchi navbatda oldin qochgan bo'lsanglar, oldin qayg'urgan bo'lsanglar, oldin asabiylashgan bo'lsanglar, oldin nimaga bu mavzu, nimaga bu fikrlar menga kelyapti deb o'ylanib, qayg'urishni boshlagan bo'lsanglar, endi sizlar bu fikrlardan va bu joylardan va bu simptomatikadan qochmasliklaring kerak. Naborot, bu simptomatika bilan yuzma-yuz ko'proq ko'rishib, eski amalga oshirgan harakatlarning o'rniga yangi harakatlar olib kirishlaring kerak. Bu panichiskiy ataka ko'proq odat hisoblanadi. Odat. Biz odatlardan qanday qutulamiz? Eski odatni o'rniga yangi amalga oshiriladigan harakatlar olib kiramiz va bizda yangi odat shakllanadi. Panichiskiy ataka har doim odat hisoblanadi. Shuni hech qachon yoddan chiqarmanglar. Panichiskiy ataka bizga uzilgan o'q emas, bizga berilgan sinov emas yoki qandaydir qaysidir tomondan berilgan bir ataka emas. Bu o'zimizning kallamizda ro'y beradigan narsa. Bu mavzuni men Telegram kanalimizda juda ham o'sha maydalab ko'rsatib berishga harakat qildim. Bemalol Telegram kanalimizga o'tib ko'rsanglar bo'ladi. Men bugun ko'proq gaplashmoqchi bo'lgan mavzuim nevroz mavzusi. Nevroz bu panichiskiy atakaga aloqador narsa emas. Umuman panichiskiy ataka nevrotik buzilish davrida, ya'ni nevroz davrida ko'pchilik insonlarda kuzatiladi. Lekin xuddi shunday umuman sog'lom insonlarda, nevrozi yo'q insonlarda ham panichiskiy ataka holatlari kuzatiladi. Bizning nevrozimiz ko'proq qaysi jabhalarda yotishi mumkin va qayerda yotishi mumkin? Nevroz o'zi aslini olganda nima u? Bilib qo'yinglar, nevroz har bitta insonni o'zidagi bo'layotgan ichki nizo, o'zi bilan o'zi kelisha olmasligi, o'zi bilan o'zi xullas juda katta janjalda bo'lgan insonlarda nevroz holati shakllanadi. Shu uchun mana men hammalaringga yuzlanmoqchimanda hozir mana o'sha ko'pchilik inson ko'radi albatta bu videomizni nasib bo'lsa men bunga ishonchim komil.
Hammalaring bilasizlar mana sizlar ajoyib informatsiyalar olgansizlar. Sizlarga tushuntirib berilgan bu hech narsa emas. Bu juda bir tinga qimmat problema. Sizlar o'zlaring buni ko'tar qilasizlar. Aslini olganda bu faqat sizlarning kallalaringda ro'y beradigan qo'rquv, o'ylov, sizlarning fikrlar. Haqiqatan ham panishka ataka bu faqatgina sizlarning kallalaringda ro'y beradigan fantaziya hisoblanadi. Bu mavzuga men hozir uzoq to'xtalmoqchi emasman. O'sha Telegram kanalimizda juda ajoyib ko'rib chiqildi bu mavzu. Prosta men nevroz mavzusiga to'xtalmoqchiman. Nevroz bu bizni panishka atakalarimiz bilan chambarchas bog'liq muammo emas. Men ko'p e'tibor beraman, endi panishka atakadan qutulish texnikalarini o'rgatib, terapiyasini o'rgatib, siz nevrozdan qutulasiz deyishyapti. Lekin noto'g'ri-ku bu. Shuncha insonlar mana informatsiyani olyapti, ko'ryapti, har bir videomizni ko'ryapti. Endi ko'p, men hozir kimnidir nazarda tutmoqchi emasman. Rossiyskiy YouTube blogerlar ham bor. Mana menga qo'ng'iroq qilib Pavel Fedorenkoni ko'ramiz yoki Jit bez paniki degan kanalni ko'ramiz. Rus tilini tushunganlar, zo'r informatsiya, Krasikov yoki boshqa Kurpatov yoki yana qanaqalardir bor, men hammasini bilmayman. Biz hammasini ko'ramiz, informatsiyaga ega bo'lamiz. Lekin bizning hayotimizda baribir o'sha vegetativ distoniya holati ro'y beryapti. Baribir bizda vegetativ og'riqlar kuzatilyapti. No to'g'ri, biz panichka ataka holatini kamdan-kam his qilamiz, biz o'zimizni boshqara oladigan bo'lib qoldik. O'sha qo'rqib dori ichmayotgan, skoriyga bormayotgan, bemalol ko'chalarga chiqa oladigan bo'ldik. Lekin baribir qandaydir siqilish, qandaydir tiqish 100% ochiq emasmiz. Albatta siz ochiq emassiz. Albatta sizga Fedorenko yoki Jit bez paniki sizni nevrozingizni ko'rsatib bermaydi va sizni nevroz ustida qanday ishlash mumkinligini ko'rsatib bermaydi. Fedorenko, Jit bez paniki va hokazo blogerlar sizga informatsiya beradi. Ya'ni panichka atakadan qanday qutulish mumkin? Vegetativ distoniya nima? OKR nima? Sotsiofobiya nima? Nevrotik rastroystvo ko'pchilik holatlarda qanday shakllanadi? Stress, distress nima? Bu mavzularda informatsiya beriladi. Informatsiya. Albatta, panichka atakadan va nevrotik rastroystvodan hech kim sizni qutultirishga qodir emas. No. Panichka ataka bilan albatta siz ishlaysiz. Informatsiyani olasiz, hayotingizda tatbiq etsiz, siz albatta panichka atakadan xalos bo'lasiz. Panichka atakadan ko'pchilik nima uchun xalos bo'la olmaydi? Birinchi navbatda fikrlash ustida ishlamaydi. Ikkinchi navbatda o'sha panichka atakadan qandaydir baribir qochadi. Qayergadir boradi, qayerdandir qochadi. 100% o'sha panichka atakaga bemalol panichka atakani o'ziga qo'yib bermaydi. Baribir o'sha kontrolda olib turadi bu narsani. Shu uchun sizlar panichka atakadan xalos bo'la olmaysizlar. Ну и uchinchisi последний. Juda ko'pchilik inson diskomfort his qilishni xohlamaydi. Chunki biz panichka ataka bizni qo'rqitadigan joylarga fikr xayollar bilan biz yakka-yakka bo'lgan vaqtimizda bizda diskomfort kuzatiladi. Diskomfort, organizmda diskomfort, miyada diskomfort. Bu holat biz uchun bir yoqimsiz holat hisoblanadi. Mana shu diskomfort bilan ko'rishishni xohlamaysizlar. Yoki mana shu holat baribir meni o'ldirib qo'yadi deb 100% ishonasizlar. Sizlarning katta xatolaring mana shunda. To'g'ri aytishadi, panichka atakadan, ya'ni nevrotik buzilish holatida ro'y beradigan panichka ataka va prosta haqiqiy panichka atakadan biz faqatgina o'zimizni o'zimiz, ya'ni olib chiqishga, o'zimizni o'zimiz qo'lga olishga qodirmiz. Hech kim bizga hech qanday yordam bera olmaydi. Hech qanday dori yo'qki, bizni panichka ataka holatini to'xtatib qo'yadigan yoki bizni vahimalarimizni, trevogalarimizni to'xtatib qo'yadigan hech qanday dori-darmon yo'q. Endi nevrotik rastroystvo, ya'ni nevrotik buzilish holatiga keladigan bo'lsa, bu yoqda o'zi adena mavzu yotibdi. Men nima uchun ko'pchilik holatlarda imenni sizlarni mana shu nevrotik buzilish holatiga burmoqchi bo'laman. Imenni men to'g'ri yo'nalishda sizlarga to'g'ri yo'nalishda faoliyat ko'rsatishni, to'g'ri yo'nalishda shug'ullanishlaringizni juda ham istayman. Chunki panichka ataka va vegetativ distoniya bu уже последствия deydi-ku, ya'ni bu уже mana sizlardagi muammoni prosta proyavleniyalari hisoblanadi. Prosta proyavleniyalari. Endi qarang. Endi. Yana o'sha zubnoyga qaytamiz. Ana shu nevroz qanday holat? Yana o'sha zubnoyga qaytamiz. Endi zubnoy vrach. Siz keldingiz. Tak, sizda nevroz aniqlandi. Ya'ni tomir ochiq. Bu nevroz. Misol uchun, misol tariqasida. Bu nevroz.
Endi agar zubni o'sha tomirni ya'ni sug'urib olib, nerv tomirini sug'urib olib, davolab, plombirovat qilib, yopib, chiroyli qilib, yunib, tish formasiga olib kelib, sizga jo'natib olsa, mana bu ekstra klass robota bo'ladi. Agar zubni vrach sizni tomiringizni ochiq turgan tomirni sug'urib olib tashlamasa-da, prosta o'sha tomir ustidan plomba bilan yopib qo'ysa, u baribir o'sha kasal tish hisoblanadi, ya'ni kasal nerv hisoblanadi. Siz xohlaysizmi yo'qmi suv ichasiz, issiq sovuq suv ichasiz, ovqat yeysiz, qachondir qayergadir o'sha araga narsa kirgan vaqti sizda kuchli og'riq va hokazo holatlar kuzatiladi. Endi sizda bo'ladigan vegetasosusta distoniya, ya'ni har xil simptomlar, har xil proyavleniya именно o'sha tomir faoliyati hisoblanadi. A tomir esa bu sizda nevrotik buzilishingiz, ya'ni ichki nizoingiz hisoblanadi. Men o'z hamkasblarimga maslahat bermoqchiman. Albatta, sizlar berayotgan maslahatlar juda ham ko'pchilik insonlarga yordam beryapti. Albatta, nevrozi o'z komandasining maslahatlari ham juda ko'pchilik insonlarga yordam beryapti. Va men hamkasblarimdan tashqari o'sha bizni kuzatayotgan insonlarga ham bu video orqali tushuntirib bermoqchimanki, iltimos sizlardan biz berayotgan panichistik atakadan qutulish uchun berayotgan maslahatlarimizni bu nevroz uchun, nevrozdan qutulish uchun berilayotgan maslahatlar deb o'ylamanglar. Bu juda ham boshqa narsalar. Endi panichistik ataka bilan vegetasosusta distoniya stomatolog tilida gapiradigan bo'lsak, mana siz keldingiz, tishim og'riyapti dedingiz. Ya'ni menda panichistik ataka bilan har xil simptomlar bor deb keldingiz, mana oldim. Tak, men ko'rdimda aytdim. Men sizda dedim, tomir bor ekan. Shu tomirni olib tashlashimiz kerak. Shu tomirni olib tashlab, davolab, keyin plombirni chiqsa, demak sizda og'riqlar to'xtaydi. Nu ko'pchilik insonlar bilasizlarmi nima qiladi? Ko'pchilik insonlar yo'q, tomirni olib tashlamang, kerak emas, onam urishadi yoki qanday qilaman yoki o'zbekchilikka to'g'ri kelmaydi yoki va hokazo qandaydir bahonalarni aytishadi-da, prosta ustidan plomba qilib qo'ying deyishadi. Ha, qarang deyman, lekin noto'g'ri ish bo'lyapti bu narsa deyman. Yo, mayli qilib qo'yavering deydi. Qilib qo'yamiz plomba, baribir u suv ichganda yoki qandaydir holat ro'y berganda u baribir og'riq beraveradi tomir. Va nima qiladi bu patsientimiz chiqib ketadi-da 2 kundan keyin, voy, bu bo'lmag'ir stomatolog ekan, og'riyapti, baribir. Tak, bu stomatolog emas, men bugun bu stomatologga boraman deydi. Keyin unga ham shunday, u ham u gapni aytadi, u qaraydi-da, ha deydi. No, stomatologlarni ham har xili bor, конечно. Qaysidir stomatolog aytadi, borib siz energiyangizni tozalab keling deydi. Qaysidir stomatolog borib eshonga o'qitib keling deydi va hokazo. Endi bizning mamlakatimizda bu narsalarga bunday seriyozni e'tibor berilmayapti. Men endi bu muammolarga juda seriyozni e'tibor berilishini juda ham xohlardim va internetda gapirilayotgan gaplarni qandaydir javobgarligi bo'lishini juda ham xohlardim. Albatta, ajoyib fikr bildirayotgan insonlar bor internetda, lekin shu jumladan nima gap gapirayotganini bilmaydigan, gapiga javob bera olmaydigan va fan asosida umuman noto'g'ri gap gapirayotgan insonlar ham yo'q emas. Lekin hammamiz kuzatamiz. Internet ochiq, hech qanday zapret yo'q. Juda ko'pchiligimiz adashib ketamiz. Iltimos sizlardan adashmanglar. Nevrotik rastroystvo, nevrotik buzilish, ya'ni nevroz bu sizni ichki nizoingiz bilan, sizni hayotingiz bilan bog'liq muammo. Panichistik atakadan qutulish uchun ozginagina o'sha diskomfort bilan kurashuvchanlik bizda kuchliroq bo'lish kerak. Panichistik atakadan qutulmoqchi bo'lgan insonlar, juda tez qutulmoqchi bo'lgan insonlar juda tez qutuladi. Diskomfort bo'lishdan qat'iy nazar, yomon fikr bo'lishdan qat'iy nazar, o'sha yomon fikrlar bilan va o'sha panichistik joylar bilan, holatlar bilan, vegetativ og'riqlar bilan kurashadi va bu holatlar, bu fikrlar aslini olganda unga hech qanday zarar yetmasligini o'zi tushunib yetadi. Ana undan keyin inson tushunish kerak. O'zi asli mani shunday holatga kelib qolishimga, shunday holatni menda ushlab turishiga nima sabab? Albatta, bu sabab psixoanaliz orqali sizning hayotingizda ro'y berayotgan, konkretni sizning oilangizda, sizning e'tiqod ehtiyojlaringiz bilan bog'liq, sizning yoshligingiz bilan bog'liq, sizning dunyo qarashingiz bilan bog'liq, sizning hissiyotlaringiz bilan bog'liq muammolar yotibdi. Juda ko'pchilik insonlar o'ylaydiki, nevroz ba'zan bilan bog'liq muammo deb o'ylaydi. Lekin chiqinglar, qo'shnilaringizga e'tibor qaratinglar, chiqinglar, yashab turgan shaharlaringizga chiqinglar. Taksistlar bor,
bozorda savdo qiladigan ayollar bor. Qanday asabiy insonlar. Maza qilib asabiylashadi, mana shu yerda mana shuncha tomir shishib chiqadi asabiylashgan vaqt. Qizari. Lekin ulardan so'raylar, sizda panichik ataka bormi yoki vegetasosudistik distoniya bormi yoki nevroz nimaligini bilasizlarmi deb so'raylar, xabari ham yo'q. Bilmaydi. Shuning uchun bu katta afsona, mif hisoblanadi. Panichik ataka bilet bu asab bilan bog'liq muammo deb. Yo'q. Juda kuchli asabiy insonlar bor, ularda nevrotik buzilish yo'q. Lekin jimgina o'tiradigan aqlli insonlar bor, ularda nevrotik buzilish holati kuchli. 1 2 Panichik ataka, ya'ni vahima hujumi, bu nevrotik buzilish holat bilan chambarchas bog'liq muammo deb o'ylayotgan insonlar bor. Imminda o'zlaridagi bo'layotgan yomon fikrlarni nevroz deb o'ylashadi. Yo'q. Yo'q. Nevrotik buzilish holatida hamma har xil yo'lga qarab ketadi. Bu uni imminda o'sha ehtiyoj e'tiqodlariga borib taqaladigan psixologik ya'ni psixologik nachava deyiladi, ya'ni psixologik boshlanishga borib taqaladigan muammo hisoblanadi. Qaraylar. Nevrotik buzilish holatida misol uchun OKR bilan sotsiofobiyani ikkalasini bitta tomonga ajratsak bo'ladi. Ularning hammasi juda ham hayotda to'g'ri yashashga, juda din bilan yashashga, hayotda o'sha noto'g'ri ish qilib qo'yishdan juda qo'rqish, noto'g'ri harakat qilib qo'yishdan, oila a'zolarini sharmanda qilib qo'yishdan, kimgadir zarar yetkazib qo'yishdan juda qo'rqadigan insonlar sotsiofob hisoblanadi. Shuning uchun sotsiofoblar odamlarni oldiga borganda qandaydir uyalib, nojo'ya harakat qilib qo'ymay ekanmanmi, noto'g'ri ish qilib qo'ymay ekanmanmi deb bu narsani kontrol qiladi. Ikkinchi toifa insonlar bor. Ko'proq o'sha o'zini sog'ligidan qo'rqadigan, bu trevojna mininitsinni xarakter egalari o'zining sog'ligidan qo'rqadigan, ipoxondriya deydi, o'zining sog'ligidan qo'rqadigan, o'zini o'sha o'zidan o'zi yiqilib qolishdan, kasal bo'lib qolishdan, o'lib qolishdan qo'rqadigan insonlar bor. Toifalari har xil hisoblanadi va bu toifalar bilan birgalikda keyinchalik insonlarda har xil fobichistik holatda shakllanadi. Kimdadir kardiofobiya, kimdadir kanserofobiya, kimdadir havoda uchish fobiyasi, kimdadir o'sha zakriti pomeshcheniyalardan qo'rqish, kimdir o'sha naborot ochiq joyga chiqqan vaqtda qo'rqadi. Bu hammasi o'zi keyinchalik bizda ro'y beradigan fobiyalar hisoblanadi. Lekin ikkita katta plastga ajratishimiz mumkin. Birinchisi bu sotsialni pravilni sotsiofobiya bilan OKR. Ya'ni sotsialni pravilni degani bu o'sha bizni ya'ni millatimizga mansub, biz o'sha insonlar orasidagi to'g'ri hayotda yashashga harakat qiladigan ko'proq insonlar va imminda o'sha ramkaga o'zlari chizgan ramkadan tashqaridagi bo'lgan fikr xayollar yoki tashqarida ramkadan tashqarida turadigan qandaydir xayollar ularni kallasiga kelsa, ular bu xayoldan qo'rqa boshlaydi. Ular bu xayol kallasiga kelgan xayolni qilib qo'yadi degani emas, prosta shu xayolni qabul qila olmaydi. Nimaga menga bunday hayol kelyapti, bu hayol juda yomon narsa-ku, bu ramkani ichida emas-ku degan fikr bor ularda. Ular shuning uchun bu hayollardan qo'rqadi. Va prosta sog'ligiga befarq bo'lmagan trevojna mininitsinli insonlar bor. Bu albatta o'sha ona tarbiyasidan, ota tarbiyasidan yoki buvijon, bobojon tarbiyasidan o'tgan, ya'ni poveденческий копировать qilib olingan metodlar poveденческий копировать qilib olingan xarakterlar bo'ladi. Misol uchun bizda buvamiz yoki bobomiz yoki ota-onamiz trevojna mininitsinli sog'ligiga befarq bo'lmagan, pastdan o'zidan kasal qidiradigan insonlar bo'lsa, bizda ham shu xarakter albatta shakllanadi. Chunki biz ko'chirib olgan bo'lamiz bu narsani. Shu uchun ikkita plastga ajratsak bo'ladi. Endi albatta bizni o'sha kasallik qidirishimiz, bizni o'sha obsessivni kompulsivni rastroystvo yoki sotsiofobiya muammosiga duchor bo'lishimizga asosiy sabab bor. Asosiy sabab. Mana qaraylar, mana ko'mir. Ko'mirni yoqqandan keyin ozgina chetlari u yoq bu yoqqa yonadi, bo'ldi. Ko'mir yonib oldi degani. Keyin mana bu yerdan ventilyator qo'yamiz, to'g'rimi? Shamol beradigan yoki qo'l bilan shamol qilamiz, ko'mirni polni yoqib olish uchun. Mana shu ventilyator, mana shu shamol sizning nevrozingiz hisoblanadi. Ko'pchilik insonlar mana shu ventilyatorni o'chirmasdan ko'mirni o'chirishga harakat qilishadi. Bilat o'chmaydi ko'mir. To'g'ri tushuningiz. Ko'mir o'chmaydi. Ventilyatorni o'chirishimiz kerak. Mana shu ventilyatorda muammo. Tushuntira oldimmi? Muammo ventilyatorda. Lekin biz insonlar hali-haligacha yo'q,
Ben şu uzdan uz yaxşı bir pizzam kere, ya ki kandaydır bir doktor çıkadı da ben yaxşı kıladı. Ya ki kandaydır psikolog çıkadı da ben yaxşı kıladı. Ben bunda yakılsam, bunda yaxşı buluyken mi? Bunda yakılsam, yaxşı buluyken mi? O, kanesine yanda bizi halkımız hali ucuda uğrayını uzgeçe daracadı. Benim adım okçuma. Sizde yaxşı kıladigen hiç kaçan psikolog çıkmaydı. Sizde yaxşı kıladigen hiç kaçan vrat çıkmaydı. Sizde yaxşı kıladigen, sizde en yakın dostunuzam, en yakın düşmanınızam bu siz. Prosta sizge kursatı bera oladigen, muammoyizi, kursatı bera oladigen insan kere. Her kim ham kursatı bera olmaydı. Sizi kellezge çoğu, sizde muammoyiz opçı, sizge taşkar tomondan kursatı berişi her kim ham koldan kemiydi. Bu bir. İkinciden. Kursatı berdi degani bu muammoz hal bo'ldi degani emas. Kursatı berish sizga mana shu muammo ustida ishlash kerak degan. Agar siz ishlamasangiz, demak siz muammoni bartaraf eta olmaysiz. Shu uchun biz juda sog'lom va juda aqlli atmosfera qilishimiz, yondashishimiz kerak bu muammoga. Biz tushunishimiz kerak, nevroz aslini olganda nima? Nevroz bu distress, ichki nizo. İçki nizo bu stres. Uzo vaqtli içki nizo bu distress. A distress bu nevroz. A distress va nevroz bizda vegetasosusiy distoniya, ya'ni simpatik nervi sistemani faollashtiradi va bizda uyqusizlik, har xil simptomlar kuzatiladi. Va biz bu narsani biz aqlimiz yetmaydi-ku. Biz bu narsani bizning organizmimizga nimadir qildi, biz qandaydir kasal bo'lib qoldik deb o'ylaymiz-da. Panikistik ataka holatini his qilamiz 5 6 10 15 ta joyda va bizda panikistik rastroystvo qo'shiladi. Ustiga ustak, tortdi ustidagi olchada bu panikistik ataka. Va biz ko'proq o'sha panikistik ataka va vegetasosusiy distoniya bilan kurashib yuramiz. Birinchi. Aslini olganda tort tagidagi biskvit borku turibdi-ku. Sizning ichki nizoingiz turibdi-ku. İçki nizo haqida hech kim, mana ko'rgansizlarmi internetda kimdir içki nizo haqida gapirganini, kimdir bizda oilaviy mavzular haqida gapirganini, kimdir hayotiy har xil narsalarni gapirib chiqqanini. Mana Nevrozov Telegram kanaliga kiringlar, men imminnan o'sha chista insonlarning hayotida uchraydigan, mana женский intensivda qatnashgan ayollar. Men 8 martga podarok tariqasida taqdim etdim ikkita dars ayollarga. Chista ayollarni nevrotik buzilish holatiga olib keladigan ichki nizo, внутренний konfliktlarni ko'rsatib berdim. Men ham gapirsam bo'ladi, faqat panikistik ataka vegetasosusiy distoniya. Tak, bugun chap tomon qovurg'ani qanday og'rishi haqida gaplashamiz. Tak, bugun bosh og'rig'i haqida gaplashamiz. Zo'r prosmotr zo'r. Bugun nevrozdan qanday qutulish kerakligi haqida gaplashamiz. Şu, qanday gaplashishimiz mumkin nevrozdan qanday qutulish kerakligini. Chunki har bitta nevroz har bitta insonda o'zgacha kechadi. O'zgacha uni ichki nizosi bor, o'zgacha uni внутренний konfliktlari bor. Qanday gaplashishimiz mumkin общий temada bu narsani? Men hayronman. Hamma narsani o'zining nomi bor, o'zining terapiyasi bor. To'g'ri, internetda berilayotgan narsa panikistik ataka terapiyasi. Panikistik ataka terapiyasi. Lekin biz o'z organizmimizga quloq solishimiz to'g'ri. Bu 50-50, 50 odat desa ham bo'ladi. Lekin 50% bu bizni haqiqatdan o'zimizni shunday his qilishimiz. Haqiqatdan sizlarda qafas, ko'krak qafasida qisilish, siqilish, tiqish bo'ladi-ku, to'g'rimi? Bo'ladi. Siz kelasiz psixologga, sizga shunday tuyulyapti deydi. Bilet qanday tuyulyapti, haqiqatdan ham og'riyapti, boshim og'riyapti deysizlar. Haqiqatdan sizlarga shunday og'riydi-ku, haqiqatdan bosh og'riydi, haqiqatdan qo'l terlaydi yoki yaxlaydi. U haqiqatdan bo'ladigan narsa. Lekin o'sha haqiqatdan bo'ladigan narsa sizga hech qanday ziyon keltira olmaydi. U normalni, simpatikistik, vegetativni nervni sistemani faoliyati. Birinchi navbatda tushunishimiz kerak biz nervni sistemamizni faoliyati bilan. Shu uchun men o'ylayman, bugungi efirimiz albatta YouTube kanalimizda ham saqlanib qolishga harakat qilamiz. Bugungi efir orqali men sizlarni tezroq to'g'ri yo'naltirishga boshqarishni istayman. Va to'g'ri oldingidek endi asabiylashmayman. Oldingidek har bitta insondan shu aqlli bo'lishni tezroq to'g'ri yo'naltirishga qaratishga e'tibor qaratmayman. Mani tushungan insonlar, bugungi videomiz orqali men sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan narsani tushungan insonlarni men o'z poyezdim vagoniga taklif qilaman. Minila ketdik, ildamlaymiz oldinga qarab.
Hali oldinda o'rganadigan mavzularimiz juda ham ko'p. Misol uchun, men mukammal inson emasman. Men hech qachon mana bitta kitobni o'qib olib, siz mukammal insonga aylanib qolmaysiz. Har doim biz mukammal mukammallashib borishimiz kerak. Ya'ni bugundan ko'ra ertaga mukammalroq, undan keyin yana yaxshiroq, undan keyin yana yaxshiroq. Men sizlar bilan olib borayotgan faoliyatim mobaynida juda ham ko'p insonlar bilan shug'ullanaman. Juda ham ko'p insonlarning istoriyasini, keysini o'zimga olaman. Ularni o'rniga o'zimni qo'yib ko'raman. Bu albatta meni tajribamga tajriba, bilimimga bilim qo'shib boryapti. Shu uchun men uji bilimdonman, men boshqa menga hech narsa kerak emas deya olmayman. Mana ham xatolarim ko'p, mana ham juda ko'p joylarda adashishlarim bor. Men ham mukammal inson emasman, men ham tirik jonzotman. Men ham qayerdadir asabiylashaman. Men ham qayerdadir hissiyotlarga berilaman. Men ham qayerdadir shu vegetativni aktivni his qilaman. Men ham qandaydir kallamga yomon fikrlar keladi. Men tirik insonman. Lekin o'z ustimda ishlayapman va sizlar bilan birgalikda o'sha o'z tajribam bilan o'rtoqlashib borishga harakat qilaman. Hali oldinda o'rganishimiz kerak bo'lgan narsalar juda ham ko'p. Vaqt o'tishi bilan hammalaring tushunib yetasizlar. Hozir men uchun panichiskiy ataka bilan vegetasasudista distaniyani gapirish to'g'risini aytsam o'zimga yetib bilmayman. Chunki bir tinga qimmat muammo deb o'ylayman. Insonlarga o'zini panichiskiy atakasidan qutulish, o'zini vegetasasudista distaniyasini tushunmoqchi bo'lgan insonlarga ko'p informatsiya kerak emas. Lekin shu holatda yashab yurishini afzal ko'rgan insonlar shu faqat shu mavzuda informatsiya olishni juda ham yaxshi ko'rishadi. Shuning uchun men ko'p e'tibor bergan bo'lsanglar, YouTube'da ham yo boshqa joyda ham imini panika bilan vegetasasudista distaniyaga ko'p e'tibor qaratmayman. Oldinda hal o'rganadigan narsalarimiz ko'p, biz o'z ehtiyojlarimizni tushunadigan, biz o'z e'tiqodlarimiz ustida ishlaydigan, biz o'z dunyo qarashimizni tushunadigan, o'zimizni qabul qila oladigan, o'zimizni ichki nizolarni topa oladigan, o'zimiz bilan o'zimiz do'stlasha oladigan, o'z hissiyotlarimizni boshqara oladigan va o'zimizni taqdirimiz faqatgina bizning qo'limizda ekanligini tushuna oladigan insonlar bo'lib shakllanishimizni men juda ham xohlayman. Men ana shunday inson bo'lib shakllanish yo'lidaman. E'tibor qaratinglar. Yo'lidaman. Men bunday inson bo'lib shakllandim deb sizlarni aldamayman. Men yo'lidaman. Lekin men maqsadimga erishmoqchiman. Meni o'zim hissiyotlarim, o'zimni harakatlarim meni qo'limda. Meni jonim Allohning qo'lida. Lekin meni harakatlarim, meni hissiyotlarim, meni intilishlarim bu meni qo'limda. Men xohlasam o'zimga do'st bo'laman, xohlasam o'zimga dushman bo'laman. Mana shunday pozitsiyada bo'lishlarini men juda ham xohlardim. Albatta bu pozitsiya finish degani emas. Ruslarda bir maqol bor. Vek jivi, vek uchish deydi. Asr yasha, asr bilim ol, ya'ni asr o'rgan. Shuning uchun hech qachon siz bo'ldi, men hamma narsani o'rgandim deya olmaysiz. Bugun bitta narsani o'rgansiz, ertaga fikringiz o'zgaradi. Ertaga hayot boshqacha bo'ladi. Har doim hayot bitta joyda to'xtab qolgani yo'q. Bilasizmi nima uchun ko'pchilik insonlarda hozir imminda mana biz millatimiz oladigan bo'lsa, vobshe ko'pchilik imminda nevrotik buzilish holati hozir imminda aktual muammo hisoblanadi. Ko'p unday insonlar. Hayot to'xtab qolgani yo'q. Hayot rivojlanish e'tiqodlar, ehtiyojlar hammasi o'zgarib boryapti. Hayot o'zgarib boryapti. Rivojlanish, taraqqiyotlash tez, inson tez emas. Inson sal qotib qolgan. O'sha sovet davri, o'sha biz ota-onalarimiz e'tiqodlarida. Bu odamlar o'ylab topgan e'tiqodlar haqida gapiraman. Din haqida gapirayotganim yo'q. Bilib qo'yinglar. Odamlar o'ylab topgan e'tiqodlar bor-ku, bu oq, bu qora, bu yaxshi emas, bu to'g'ri, bu noto'g'ri. Sen uylanishing kerak, 5ta farzandli bo'lishing kerak, mana shu yerda baxt, bo'lmasa baxtsizsan. Sen ajrashmasliging kerak. Sabr qilib yashashing kerak deydi. Odamlar o'ylab topgan e'tiqodlar bor. Biz o'z e'tiqodlarimizni tushunadigan. Hali ishimiz ko'p sizlar bilan. Просто o'sha birinchi botqoq panichiskiy ataka va vegetasasudista distaniya botqoqini ham olib chiqishni xohlayman sizlar.
Doğru, kanalımız osu boradı, kanalımız iştirakçıları kupayı boradı. Hoklayımız mı? Yok mu? Bir ayda bir martta ben bari bir eski bazı birinci informasyondan boşluk olup çıkamam. Panika, vizdi, nevroz, oker, satsafobi. Bitti bitti toktalama, ilacı yok. Çünkü yangi insonlar qo'shiladi, qayerdandir olish kerak informatsiya. Xohlamaydi, tepaga chiqib informatsiyani qidirishi. Chunki internet to'la, to'xta, buni qidirayotamanmi dedim, va boshqasiga kiraman dedi. Men majburman. Bir oyda, ikki oyda bir marta bazaviy informatsiyani berishga. Lekin o'sha mana kanalimda ko'pdan beri bor insonlarni men o'sha yangi etapga olib chiqmoqchiman. Yangi etap. Mana shu bugun sizlar bilan gaplashmoqchi bo'lgan gaplarim nimadir esimdan chiqib ketgan bo'lsa, men tavsiya qildim sizlarga Telegram kanalimizda. Videomiz pastidagi opisaniya va kommentariyada Telegram kanalimiz xuddi Nevroz o'z deb nomlanadi. Nevroz o'z Telegram kanalimizga men sizlarni tavsiya qilaman qo'shilishlaringizni. Mana shu videomiz pastidagi opisaniya va kommentariyaga kanalimiz ssilkasini joylayman. O'tinglar sizlar uchun juda ham ajoyib informatsiyalar bor va bugundan boshlab va'da beraman biz informatsiyalarni tiklaymiz. Biz har bir insonga o'sha vagonga, ya'ni poyezd vagoniga chiqishga biletni tavsiya qilib, qo'sh qo'llab topshirmaymiz, biz prosta taklif qilamiz. Biletdan foydalansanglar, foydalaninglar, vagonga joylashinglar, ketdik. Dalshi. Foydalana olmasanglar dünya qarashlaring 1875-yilda qolib ketgan bo'lsa, agar rivojlanishdan to'xtab qolgan bo'lsanglar, men har birta insonni o'zgartira olmayman. Har birta insonni faqat o'zi o'zgartira oladi. Men endi achinib, sizlarni berayotgan savollaringa, sizlarni nojo'ya harakatlaringa, berayotgan nojo'ya savollaringa, internetni tushunmasliklaringa asabiylashmayman. Men prosta o'sha ko'pchilik insonlarga men o'ylagandim, massiv sirasi yordam beraman. Lekin bu yosh bolani o'ylovi menimcha hammaga birdek yordam bera olmaysiz hech qachon va hammaga birdek yaxshi inson bo'la olmaysiz. Bu narsani hamma yaxshi biladi. Siz juda yaxshi inson bo'lsangiz ham, siz kimdir uchun yomon bo'lasiz, kimdir uchun tushunarsiz inson bo'lasiz. Shu uchun bo'ldi, informatsiyamiz davom etadi. Informatsiyani qadrlaydigan, informatsiyani hurmat qiladigan, informatsiyani olib hayotda tatbiq etayotgan insonlar uchun xizmat qilishda davom etamiz. Agar sizga informatsiya qadrli bo'lmasa, informatsiyani hayotda tatbiq etishni bilmasangiz, agar siz internetni tushunmasangiz, agar siz shaxs sifatida rivojlanishni xohlamasangiz, agar siz eski e'tiqodlar bilan yashashni xohlasangiz, nima deya olaman sizga? Omad, ishingizga omad, bemalol, sizning kelajagingizni men qisqacha aytib bera olaman. Siz tak ile inancı, nevratik buzuluş halatı da bulasız. Kiyinçalik, çukur, depresivni halat ki çüşüp getasız. Tez karaysız, tez hayotga bo'lgan qiziqishni unutasız. Ve finish. Sağ salamat bo'linglar. Hammalaringa. Bugün tushuntirib o'tgan narsani anglab, bugundan boshlab hayotga tatbiq etib, tushunchaga ega bo'lib, emin to'g'ri yo'nalishdan borishni taklif va tavsiya qilaman. Sog' salomat bo'linglar. Salihat erkin bo'ldi sizlar bilan.